Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, sog' omon sizlarmi. Xudo xolosa bugun biz Lider Magic Texnika magazinining katta eng birinchi filialiga keldik, xudo xolosa. Tasodifiy video bo'ladi, hech qanday rejalashtirmagan esasa. Xo'p, adresiga kelgan bo'lsak, adresimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi 4-yo'l tumani. Yo'l tarafdan 4-yo'l bozori tarafdan kelish. Mana yo'ldan chap tarafda 2 etaj o'zi. Yon tarafimizda 4-yo'l bozori, Dosh bozori. Dosh bozori shuni o'tasizlar. Yo'ldan o'ng tarafdan esanglar. Ekranlardan telefon nomerini qoldirib qo'yaman. Bemalol shu bilan bog'lanib, onlayn tarzda zakaz etsangiz bo'ladi yoki adres so'rab kelsangiz bo'ladi. Xo'p. 11:30 edi soat. Birlarcha qutulisiz, 5-6 tovar uyga mahsulot kelib qoladi. Shundan so'ng qoladi. Lekin hammasi Ko'p masalada stikka bo'lib qoladi, o'zlari qoldirib chiqadi. U birinchi fazasi. Ikkinchi fazasi. Nima xarid etib oldinglar bu? Men qurgan zo'r 40 kishilik, keyin bir dona qoldim. Bir dona qoldim. Hey! Og'a 1 minut. Og'a 1 minut nedan keldingiz? Assalomu alaykum. Qanqadan keldingiz? Videoda aytilgan narsani aytib berdilarmi baholarni? Shu videoda aytilganini qo'shib berdilarmi podarkilarni? Qo'shib berdilar. Endi bir yondan baraba aylantiramiz va saylaymizmi endi? Baraba aylantiraman. Baraba aylantiraman dedilar endi. Otangiz. Bo'ldi, keling. Bo'ldi, bo'ldi. Ondan darpansa bo'ldi. Bu baxtimiz bu. Siz o'zingiz. Telefondan salgina o'tib ketdilar men ayni. Endi mana xafadan keldingiz. Qissa bu narsani barimiz yaxshisini zo'rlarni beda. Yaxshi kunlar yashiring. Bora boramda. Yondiratdi ikkinchi tazmas. Assalomu alaykum, yaxshimiz bo'ling. Qanday sanellar olamiz degan bir tarafda. Assalomu alaykum. Asadbek yaxshimisiz? Sog'lasizmi? Tamam. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshisiz. Shunday aylanib ketayin deb kelmadim. Yaxshi. Bu qism odamlar Rossiyaga ketyapti, do'stlar. Kutib qolamiz hammasini. 4 kun rus kanalining obunachilari salomlashyapti, mana chiqib ketdi. Assalomu alaykum. Dayaq, qamoq. Tushlik, ayol do'tib qaytaradik. Hozir bir kadr deysiz. Bir kadr ova. Xizmatdamiz ketadi. Bo'ldi. İş vaqti azan 8:00-dan kechga 6:00-ga. 11:00-12:00-dan telefonlar deyim biliyorum. Online tarzdan zakaz var. Zakaz var. Ekranlara telefon nömrə qaldır qoyamız. Online tarzdan zakaz versən yine bula da aytdıq kənəmiz. Gələ verəsizlər yine. Qaldırıb taşla. Şöyle video rigimizde külümüz. Videomuz ekranımızda kırk arkadaşlar bilen kolay kurak ama. Kengi videolarda görüşürüz. Sağ olun. Asayına git. Gezgen var. Hazır.